Toshkentlikmisiz, aka? Voy aka, Toshkentni kindudanman u. Sherni rashkini keltiraman deb qo'ylarga qarash nechi pul tushunyapsiz, aka? Hidi kelyapti Magicga. Ha? Ha? Ada, man bugun uyga borolmayman. Родной imni topib oldim, jalla. Yemi? Kiymasang ham menga giyala ketsang tashlab qo'y. Qiydaliging bilib o'tirayman sani. Hamsoya, tayyor bo'lib to'xtang, bitta joyga raketa uchirish kerak. Tushundingizmi? E aka, adam вообще mani maziga qo'yib tushunyapsizmi, jalla? O'tga borsam, bo'tga borsam, mana bunaqalar qilsam gapirib tashlayveradilar. Bitta hamsoyamiz ham bor bizani. Uyga kelaveradi постоянно, tushunyapsizmi? Sanmi mani o'g'lim buzib yurgan? Yo'q, e, o'zi keldi oldimga, tanimaymanmi, o'g'lingiz? Mehmonmisan? Ha, mehmonman. Yur qani uya, gap bu. Sen arqamdan yur, tushundingmi? Zokir, ke bacham, ke, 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 asal bacham, ke, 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 ke. San. Ey, hamsoya, uni urmang, mehmon u, mehmon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qani kiring, qani. Endi jiyan, mana sen normalni bachaga o'xshayapsan. Soching o'sgan emas, usti boshing normalni. Nimaga bizni bacha bunaqa? Magic o'zi yaxshi joy. Bu tashqarida tek bolalar bordi, o'shandan tarbiya olib qo'ygan bolangiz. Ana hamsa, ana Magic dedi. Mana sani gapirishing normalda, jiyan. Nimaga mani bacham bunaqa gapiradi? Gapir, gapir bitta. Nimani gapirtiryapsizlar, jalla? Mana, ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Toshkentda hech kim adasiga unaqa gapirmaydi, aka. Bu endi qanaqadir videolarni ko'rib, qabristonskilardan tarbiya oldi-da. Ana hamsa, ana qabristonskilarga qo'shilar o'g'ling. O'g'lingiz suyagini abdini, go'shtini abdini qilaman. Beraki. Mana qara jiyan, sana mana unaqa beqiliq raqslardan qilib bilasanmi, o'ynay bilasanmi? Aka, erkak kishini o'ynagani o'lgani, men o'ynamayman. Молодец. Endi bizni bachaga qara, bunga qara. Tuva qildim. Jilli bu, jilli. Ruxsat bering. Bitta uring o'g'lingizni, iltimos, maylimi? Nima deysiz, hamsoya? To'g'risi hamsa, o'zim yomon urasim kelyapti. Mayli, mehmon hurmati bor. Sosin bitta. Давай. Yaxshi. Ichiga uring, ichiga. Sevmem.